pul band qilmoqchi bo'lganlarga zo'r variant. Yunusobod 18-kvartal, shundoqqina Sayram chorrahasining yonginasida joylashgan Manzura turar joy жилой kompleksiga kelganmiz. Uyimiz Novostroyka, 8 qavatli bino, 6-etajda joylashgan, 71 kvadrat metrga ega bo'lgan xonadon. Uyimizni ichkari qismidan boshlaganimiz sababi tashqarida juda qorong'u bo'lib qoldi. Bu bizni prixoshkamiz. Kirganda o'zini garderobni, prixoshkasi, shkaflari, shunaqangi keng hol и oyoqtaylari to'liq kafel qilingan, cho'pli pol qilib yuborilgan. И keng holdan oshxona bilan bitta qilib yuborilgan, ko'rib turganingizdek. Kuxonning mebellari, tashqariga qaragan oynalari, shunaqangi chiroyli vid berib turadigan qandillari bor. Televizor, mebel texnikalari, hamma texnikalariga ega. Ijarachi qo'yadiganlar uchun zo'r variant. Hozirda ijarachi turibdi, $700 da ijarachi qo'yib berishdi. Bu esa kattalar uchun yotoqxona. Ko'rib turganingizdek keng, chiroyli, bu yerda ham o'ziga yarasha chiroyli qandillar ilib qo'yishgan. Keyingi xonasi, ya'ni yo'lak bo'ylab umumiy sanuzeli. Hojatxona va hammomi to'liq cho'pli pol hamda kafel qilingan. Dushov kabinkasi, steralniy mashinalari ham ko'rdilaring. Bu esa katta zal qismi, mehmondorchilik uchun bemalol 10 lab 15 ta mehmonlarni kuzatsalar bo'ladi. Chiroyli qandillari hamda shaharga qaragan Yunusobodni tomosha qilib o'tirishlar uchun zo'r imkon. Shaharni bemalol ko'rsalar bo'ladi. Shunaqangi balkoniga ega. Do'stlar, uyimizni qisqacha obzor qildik. Uyimiz parkovkalari, bolalar o'ynash maydonchasi, hamma shart-sharoitlari bor. Do'stlar, investitsiya uchun menimcha zo'r variant, narxi ham shokolad. Uy egalarini talashib tortishib 109.800 ga kelishib qo'ydik. Yana ozgina sunnatga tushib berishadi. Pastda raqamlarimizni qoldiramiz. Aloqaga chiqinglar. Videoga like bosib, yaqinlarga jo'natib qo'yishni unutmanglar.